Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. May xavfsiz kuzatib borayotganlar, yangi obyekt Yunusobod tumanida joylashgan 3 sotim maydonga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr, 6 ta xona va 4 ta sanuzeldan iborat. Bu joyda darvozaxona, avtomat darvoza o'rnatilgan, 2 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Zelenoy zonaga ajratilgan joyi. Imorat yer uchastkasini o'rtasiga tushgan, yana orqa hovli ham bor. Xo'p, video davomida bu joylarni ham ko'rsataman. Imorat ichiga kirib kelamiz, kirishimiz bilan kattagina hol. Va chap tarafda zal joylashgan. Zal razmeri uzunligi 8 metr va enligi 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda oshxona joylashgan. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bu joyda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Uspanda komnatasi ichida alohida o'zini yuvinish xonasi mavjud. Koridor bo'ylab o'tganimizda joyda eshik qoldirilgan va orqa hovliga chiqish uchun joy bor. Letni kuxna joylashgan bu joyda. Va hojatxona. Bu joyda yana bitta eshik qoldirilgan. Uy ikkita ko'chaning o'rtasida joylashgani hisobiga boshqa ko'chaga chiqsa bo'ladigan joyi bor. Demak, birinchi qavatda xol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va ikkita sanuzel bo'ldi. Endi uyni ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. 4 ta xona joylashgan. Xonalarni joylash tartibi. Patalok balandligi 3 metr 30 santimetr.
Bu joyda yana bitta kattaroq xona bor. Buni ikkinchi qavat uchun zal qilib foydalansa ham ma'qul bo'ladigan xona. Masjidga yaqin bo'lgan joyda joylashgan. Juda ham qulay ibodat qilish uchun. Mana bu joyda yana bitta yuvinish xonasi, ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Va shu xonani ichida joylashgan sanuzel. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxonani ko'rinish. Demak, ikkinchi qavatda 4 ta xona va 2 ta sanuzel bo'ldi. Endi bu podval qismiga tushamiz. Elli kvadratli podvoli bor. Bu mana podvolni ko'rinishi. Zinadan tegidan unumli foydalanilgan, bu joyda kladovka sifatida foydalansa bo'ladigan joyi. Bu joyda yana bitta xona bor. Damashqni kinoteatrga mo'ljallangan. Va katilni. Duh kontorni katil va boiler o'rnatilgan. Demak, bu joy Yunusobod tumani 19-chi kvartalda joylashgan 3 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr. 6 ta xona va 4 ta sanuzeldan iborat. Ya, bir marta ko'rsataman umumiy ko'rinishini. Qiziqadiganlar bo'lsa 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.